Assalomu alaykum. Ushbu loyiha Biznesni rivojlantirish banki hamkorligida Navoiy viloyati Konmex tumani Sho'rko'l mahallasida 236-konturda amalga oshirilyapti. Ushbu dala maydonda mo'sh o'simlik ekilgan. Ushbu dala maydon 20 gektarni o'z ichiga oladi. Uzunasi 700 metr, bo'yiga 288 metr. Ushbu dala maydondagi o'sha mo'sh o'simligimizga zamonaviy agrotexnik ishlovlar berilyapti, mineral urug'lar berilyapti. Ushbu mo'sh o'simligimiz 90 kunlik bo'lib, 90 kunda o'z hosilini beradi. Ushbu loyihamizga 20 ta dehqon xo'jalik biriktirilgan. Har bitta dehqon xo'jalikka o'rtacha 1 gektardan yer to'g'ri keladi. Bu loyihamizni samarali amalga oshirish uchun o'sha lider tadbirkor biriktirilgan. Bu lider tadbirkorimiz Konmex Chordara MChJ bilan hamkorlikda amalga oshirilyapti. Bu o'simligimizdan, o'sha mo'sh o'simligimizdan o'rtacha hosildorlik 25 sentner, 30 sentnerda rejalashtirganmiz. Umumiy hisobda 50 tonna, 60 tonna hosildorlik olish rejalashtiryapmiz. Va bizga bu hosildorlikni olganimizdan keyin takroriy ekin ekishimizga, o'sha dehqon xo'jaliklarimizda yana daromadini oshirishga imkoniyat bo'ladi.